qilib turar ekan. Har yigitni yolg'iz do'sti, faqat ota bo'lar ekan. Yiqilganda yonida u qanot bo'lib turar ekan. Dünya turguncha turing. Farzandlaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Otajonim, yozmoqni ayladim ixtiyor. Eshitsa bo'lar deb baxtiyor, savlati tog'dayin urug'lar otamning yuqorimizgacha. Sir bosar yonida turganda, yer titrab ketadi yurganda, gohida hayollar surganda otamning yuqorimizgacha. Sizlari hikmatlar makoni, borligi har mening imkoni, dunyoning eng yaxshi insoni otamning yuqorimizgacha. Faxrlab ko'ksimga ilganim, ishonib umidlar qilganim, borligi davlatdir bilganim, otamning yuqori o'zgacha. Qo'llari yetmasam tirgakdir, bu hayot yo'limda o'rnakdir, menga juda ham kerakdir, otamning yuqori o'zgacha. Yonimda tursalar mag'rurman, hech qachon egilmas g'ururman, men unga ta'zimda turaman, otamning yuqori o'zgacha. Otajon umr uzun bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Hamisha mana shu farzandlaringiz jigar bag'rlaringiz baxtiga. Qarmoshmog'lar baxtiga sog' bo'ling. Marhamat otajonimizga shirinligimiz taqdim qilib olamiz. Shirinliklarni aytyapti, kirda. Yaq, yaqa, yaq qoling boshqa yerda. Radio xonani necha yoshlari? 81 yosh, juda ham chiroyli yosh ekiblar. Radio xonamizni ham Alloh umrlariga baraka bersin, tanjonglarga sog' bo'lsin. Bujamimiz uchun ham. Bujam deb aytaramiz. Bujamimiz uchun. Sog'indi bolam degan xursand ochar eshigi. Narsalar oldin yegin, mehribonim buyijon. Borsam doim suyingan, sal og'risam kuyingan, nima bo'lsa ilingan mehribonim buyijon. Yuzlari xizr yuzli, so'zlari shirin so'zli, qora qosh, qora ko'zli mehribonim buyijon. Mehri cheksiz mehribon, boshim silaydi har on, onamdayin qadrdon mehribonim buyijon. Erkalatib suyganim, mehrini ko'p tuyganim, bolam, bolam deganim, mehribonim buyijon. Silagan doim boshim, oqizmaydi ko'z yoshim, ishonganim sirdoshim, mehribonim buyijon.
g'animatim, jannatim, munisgina davlatim, farishtam bor omadim, mehribonim bo'yicham. Mehnatga kelib yuring, biz bilan birga turing, davr davronlar turing, mehribonim bo'yicham. Farishtali go'zalmoq, duo qilayim qilpanoq, doim asragin Alloh, mehribonim bo'yicham. Qizchamizni ham tabriklaymiz, qizchamizga atalgan she'rimiz keyingi qismda. Hozir yana endi bujonimiz haqida qo'shiq kuylaymiz. Marhamat, onajonlar haqida. Egalarni yana bir bor tabriklaymiz bugungi shodana bilan. Yana bugun mana shu xonadonning eng jajjisi ismlari nima edi? Oysha begim. Oysha begim qizimiz ham tug'ilgan kun ekan. Oysha begim, voy asalim, tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Rahmat. Bobo bujonlar baxtiga, ota-onajoningiz baxtiga sog' bo'ling qizim. Juda ham shirin qiz ekan. Baxtiga o'ziga o'xshagan shirin bo'lsin qizim. Rahmat. Behisobki berding o'g'il qiz. Ortimda bor shukr qollar iz. Robbim, sendan so'rayman yolg'iz. O'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Iymonidan ayrilmasin hech, yomonlikka qayrilmasin hech, so'raganim faqat erta kech. O'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Rahmatidan tinglab qolmayin, insofiga bo'lmasin xoin, bir o'zingga bor aytar joyim. O'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Savob yo'lning tutib qo'lidan, yaxshilikning yurib yo'lidan, so'raganim bor Robbim dildan. O'g'lim bo'lsin Muhammad qori, qizim bo'lsin iffati ori. Azizlar, ilohim mana shu o'g'il qizlaringlar qori, qoriya o'g'il qizlar bo'lsin. O'zingizlar deyotgandek, yaxshi insonlar bo'lib, kamolga yetib, sizlarga duolar olayotgan hazratlar bo'lsin. Muborak bo'lsin tug'ilgan kunlar. Endi qizchamiz uchun atalgan ham chiroyli qo'shig'imiz marhamat. Diganlar, farzandlar haqida hamma, qarindoshlar. Thank you.
Yurtingga muborak bo'lsin, buyuk mishodonalar, azizxonjonlar, singiljonlar, hammanglar sog' bo'linglar. Endi otamiz oldiga onajonimizni ham taklif qilamiz. Yaxshi. Erkakning ortida bir matonatli, sabrli, mehnatkash ayol turadi. Opajon, siz ham sog' bo'ling. Farzandlaringizning baxtini birgalikda ko'ringlar. Ona, qarang, yillar o'tmoqda. Yuzlaringiz go'zal, ajoyib. Qo'llaringiz sirtdagi ko'zimga. Sizga farzand bo'ldimmi, loyiq? Ona, yuring birga bozor boramiz. Olib beray gullik ko'ylaklar, etagida jimjimador nim, pushti go'zal oq kapalaklar. Ona, didoringiz sog'indi bugun. Ko'zlarimdan yoshlar to'xtamas. Olam bir yon, o'zingiz bir yon, hech bir inson sizga o'xshamas. Ona, hech qiymati yo'qki dunyoda, didoringiz dilimga malham. O'zingiz yemay bizga yedirgan har luqmani ko'rgansiz baham. Ona, aylanamiz keyin ko'chalarni. Kabobxo'rlik qilamiz bugun. Qolsin mayli dunyoning ishi, didoringiz har yerdan ustun. Ona, mehribonim, jannatim sizsiz. Boyligim siz olamlarga teng. Siz baxtim, siz dunyoyim sizsiz. Pokisorim, qalbim bag'ri keng. Ona, aytmaganman bir so'zni bilsam. Balki g'o'rman, buni bilaman. Qalbim bugun hayqirib aytar. Sizni juda yaxshi ko'raman. Onajon, hamisha farzandlarga sevimli bo'linglar. Borliginglardan faxrlanib yursin. Ularni xonadon to'rlarida duoga bo'lmoqdinglar. Sog'u salomat bo'linglar. Endi sizlar uchun yana chiroyli qo'shig'imiz. Marhamat, onajonlar haqida hammamiz onamiz. Endi sizlar uchun atagan eng zo'r sovg'amiz hali oldinda. Kutib olasizlarmi? Albatta. Qani olqishlab kutib olamiz. Yeah.
Assalomu alaykum, shu xonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar. Shu ukamiz Abdushukurda, qizimiz Oyisha begimda tug'ilgan kunlarida to'planar ekanmiz. Sizlarga uzoq umr, baxtli hayot kechirishda, sog'-salomat yurishlikka, shu yoshlarga yana ko'payib, ko'p-ko'p yoshlarga kirishlikka nasib aylasin Allohim. Rabbana atina fid-dunya hasanatan wa fil oxirati hasanatan wa qina azobannor. Rahmatga yo arhamar rohimin. Hamisha sog'-salomat shunday qo'shgani bilan qo'sha qarishi safardagi o'g'lini ham safarlari bexatar bo'lib, eson-omon kelishlikka nasib aylasin. Xudoyim nevaralar to'ylarida ham shunday chiroyli bo'lib o'tirishlikka nasib aylasin. Rahmat deganinglarga, sizlarga ham, hammalarga. Assalomu alaykum, xonadonimizga kelgan aziz mehmonlar. Mana shu ayyomni sanabchisi bo'lmasa, xo'jayinim Abdushukur aka. Baxtimga hamisha buvam bosh egan tanchoqlari sog' bo'lsin, umriga rizqiga Allohim baraka bersin. Hamisha mahallaga yaxshi kunlari ko'rgan yurisin, mehnatlari rohat bo'lsin. Avvalo yer yurtimiz tinch bo'lsin, yer yuzidagi barcha kasallarga Alloh shifo bersin. Allohim ag'rayanlarga oxirlikdan bergin, qamadaylarga najot bergin, musofirlarga sabr sog'atlardan bergin, ofiyatlaringdan bergin. Tashqaridagi safarlarda yurgan jigarlarimiz bor, bolalarimiz bor, hammamizning tanjonlarini sog' qilsin, topgan tutganlarga baraka bersin. Bolalarimiz qo'shgani bilan qo'sha qarisin, nabiralarimizni katta nikoh to'ylarida ham mana shunaqa duo qilib turishimizga Allohim boshagan bilan, buvam bilan, qudalarim bilan sog'-salomat yetkizsin. Musofir yurtda yurgan ukam bor, Ibrohimjon, hamisha tanjoni sog' bo'lsin. Shunga menga mana shunday qizini bergan Alloh rozi bo'lsin. Tanjonlari sog' bo'lsin. Topgan tutganiga xolidon ikkovi qo'sha qarisin, baraka bersin. Bu qizim bolalarining orzu havasini ko'rsin, hamisha yaxshi kunlarni ko'rishib yurishimizga nasib qilsin. Allohga men xo'jayinimga hamisha doim safarlarda yurganda safarlar bexato bo'lsin deyman. Topgan tutganiga umriga rizqiga baraka bersin deyman. Bolalarimni boshida hamisha shunday tog'dek bo'lib turishsin, Allohim kuch-quvvat bersin, madad bersin, nima niyatlar bo'lsa niyatlariga yetsin. Allohim shu bolalarimni quvoliga, boshaga, mehmoniga, buvamni quvoliga, men ham hech ham og'rimasam, sog'-salomat bo'libdi. Sizlarga ham rahmat, tanjoninglar sog' bo'lsin. Xudoy mashnaqa hammani xonadonni shunaqa chiroyli bo'lsin, xudoyolar. Ana topajon sog' bo'ling, ajab mos kasal bo'lmang. Akam baxtiga, onajoningizning baxtiga, farzandlar baxtiga sog' bo'ling. Hech kim hech qachon kasal bo'lmasin. Bizimizni tap qo'shimiz kerak ayollar, sog' bo'ling. Biz bo'ylar. Endi qizi bilan kelinni ham chaqiramiz, opamizni kelinglar. Assalomu alaykum. Kichkinagina xonadonimizga mehmon bo'lib kelgan aziz mehmonlar, qudandalar, ammam, momam, hammalarga kattakon rahmat. Dadam bu yoshdan ko'pini ko'rsin. Meni baxtimga sog' bo'lsin. To'ylar qilamiz, to'ylarda ham shunda xursandchilik kunlarda o'tkazib berish nasib qilsin sizlarga ham, umringizlarga, rizqingizlarga doim baraka bersin, omadingizni bersin hamisha. Hamisha sog' bo'lsin otangiz. Jannatlarda toj kiydirish bunga ham nasib qilsin. Jannatlarda birga yashashga nasib qilsin. Xursandchiligimiz hech qachon yo'qolmasin, ittifoqchiligimiz yo'qolmasin. Mana shu Mohiraxon kelinimizga ham katta rahmat, ukam bilan umriga ham rizqiga ham baraka bersin, topganlariga baraka bersin, umriga doim hamisha birga rohat farog'atda yashasin. O'g'illar bersin, o'g'illarda sunnat to'ylarda ham yana sizlarni chaqirib o'tkazish nasib qilsin, rahmat sizlarga ham. Avvalambor bu xonadonga xush kelibsizlar. Qadamilarga hasanot, katta abzami umriga rizqiga baraka bersin, hamisha hammamiz baxtimizga sog' omon bo'lsin. Dadamni ham umriga rizqiga baraka bersin.
dadam bilan bizam qo'sha qarisi umralarga borishlikka nasib qilsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Hamisha baxtimizga hamisha sog'omon bo'lsin. Safarda xo'jayinim ham sog'omon bo'lsin, talijoni. Hammalarga rahmat. O'sha begim qizim ham katta qiz bo'lsin. Ota-onasiga mehribon, soliha qiz bo'lsin. Hamisha rahmat sizlarga. Rahmat. Sağ bo'linglar. Mana shu ota-onamizni hurmatlarini qilib, duolarni olib, ikki dunyo falohatiga erishinglar boshingizdan. Sizlar ikki joyda aziz bo'linglar. Sağ bo'linglar. Qatalarga xato bo'lmanglar. Endi sizlarga bayramona bir musiqani taklif qilamiz, taqdim etamiz. Marhamat, hamma raqsga. Farzandlarni ham baxt saodatli ko'raylik. Farzandlarim tanjonga sog'qilsin. Hammamizni sog'-salomat qilgin, ya Rabbim Alloh, yaratding, ya Rabbim. Ishlaganingiz, ko'rsatganingiz uchun. Bergan umringiz, rizqingiz kullar bo'lsin, o'zingizga ham salovat bo'lsin. Kelgan mehmonlarga ham qadamlariga sanoat bo'lsin. O'zing bosgan qadamlarga ajrlaringizga, ya Rabbim Alloh. Umrlar uzoq bo'lsin, sizlar ulug' bo'lsin. Nevaralarim ham umrlariga rizqlarga barakot bergin. Ahli ham sabr-qanoat, quvvat bergin, dardlarga shifo bergin. Barchalarning tanlarini to'ldirgin. Sizlarga ham qadamlarga qanoat bo'lsin, Parvardigorim. Yana yil, yana shu kunlarga hamisha bo'lsin. Shunday to'planib o'tirib, yaxshilik kuzatib yo'lda nasib qilsin. Rabbana a'tina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa rahmat.